bir yigit shayxning oldiga kelib dedi. Ayolimga maftun bo'lgan paytimda nazarimda Alloh taolo olamda ayolimga o'xshash ayolni yaratmagandek edi. Unga unashtirilganimdan keyin esa ayolimga o'xshagan ko'p ayollarni ko'rdim. U bilan turmush qurganimizdan keyin esa qanchadan qancha undan-da chiroyli ayollarni ko'rdim. Turmush qurganimizdan bir necha yil o'tib esa barcha ayollar meni ayolimdan chiroyli ekan degan fikrga bordim, dedi yigit. Yigitning so'zlarini eshitgan shayx dedi: "Senga bundan-da dahshatli, bundan-da og'ir narsani aytaymi? Agar sen dunyodagi barcha ayollarga uylanganingda ham ko'chalarda sanqib yurgan daydi itlar dunyodagi barcha ayollardan ko'zingga chiroyli ko'rinaveradi." Yigit hayron bo'lib so'radi: "Nima uchun bunday deyapsiz?" Shayx javob berdi: "Chunki bu yerda muammo ayolingda emas. Muammo shundaki, agar insonda tamagir qalb va qing'ir nazar bo'lsa va Allohdan hayo qilishdan mahrum inson bo'lsa, uning ko'zlarini qabrdagi tuproqdan boshqa hech narsa to'ldira olmaydi. Sendagi muammo esa sen Alloh harom qilgan narsalardan ko'zingni tiymaganingdir. Ayolingni dunyodagi barcha ayollardan chiroyli bo'lishini, go'zal bo'lib ko'rinishini xohlasang, ko'zingni Alloh harom qilgan narsalardan saqlagin.